Pas mal. Super. C'est très bien ce que tu fais. Prends des initiatives, tente, tente, amuse-toi. Et quand tu vois que tu peux pas frapper, tu centres ou tu reviens. Tu peux voir? Tu peux voir un peu? Tu t'as coupé ou pas? Tu me dis s'ils sont pas forts, ils sont Tout le monde est fort à ce niveau, tout le monde est fort. Marlon, Change. Finale. Get back in your position. Tu dis bonjour, tu dis? Only one press. Tu veux pas boire? Dadasiga. Antonio, go. William, run, run, run. Big kick. Komandamiz oti nima edi? Empires'mi nima edi, esimda yo'q. Voy. Birinchi o'yin guruh bosqichidagi. Yaxshi jamoa ekan. Lekin ursa bo'ladi. Ko'pda sal yumshoqligini evaziga o'tib ketyapti. Bitta gol hal qiladi. Yaxshi Mustafa. Mustafa! Mustafoda. Muhammad Amin! Mustafoda Muhammad Amin tepa olmay qoldi. Jalilov to'pni ushlaymiz. Said Yaxshi, Said Muhammad oxirigacha to'pni shu yerda olib qo'yamiz. Said Muhammad Yaxshi. oxirigacha bosim qilib Pas. qo'ydi. Malades. Ugol. Burchak zarbasi. Burchak zarba. Burchakdan to'p o'yinga kirgiziladi. To'pni sal silliqroq ekan. Shuning uchun tez atskok bo'lib ketyapti. Burchak to'pi yana bir marta Paxtakor jamoasi to'pni burchakdan o'yinga kirgizadi. Yaxshi, oxirigacha endi harakat qilamiz. Umar. Oxirigacha. Yaxshi, Said Muhammad oxirigacha, Muhammad Amin. Ur! Gol! 1-0 Muhammad Amin. To'p hisobni ochdi. Malades. Yaxshi bolalar. Zo'r. Yaxshi, Said Muhammad bo'ldi bizaniki. Birinchi gol urib oldi asosiysi. Ikkinchi endi gol urishimiz YouTube'dagilar kerak. e'tiboringlar normalniy ko'rsatyaptimi? Bo'ldi. To'pni ushlab. Yaxshi, darvozabonimiz sekin harakat qilsa bo'ladi. Yaxshi, bittada. Yur, yur. Oxirigacha. Yaxshi, yaxshi. Said yur, suy. Bo'ldi. Mustafa bitta o'zing. Umar, Umar. Yaxshi. Umar goldan foydalanishga harakat qilyapti iloji boricha. Umar yaxshi o'ynayapti hozir. To'pni o'sha sirg'anchiqligini ham sal inobatga olib qo'yishimiz kerak. Poli anaqa suv sepishganmi? Nimani? O'sha shudir ertalabki suv sepilinganmi? O'shancha ko'p tez uchib ketyapti. O'shancha shuni ham inobatga olib o'ynash kerak. Bolalar ko'p to'pni olishda sal kontrolida qiynalyapti. Mayli ko'ramiz. Xudo xolasa g'alaba qilishimiz kerak. 1-0 hozircha. Asosiysi birinchi to'pni kirgizdik, urib oldik. 15 daqiqadan. To'p Yaxshi. Yuramiz. To'p sirpanib ketdi. Yur, yur, yur. Yaxshi, yaxshi hujum qildik hozir. Ko'p to'pni yerga tushirmasdan harakat qilish kerak. Yaxshi, Said Muhammad. Kirma, kirma. Yaqin chiqib. Yaxshi, Mustafo, ketdi. Mustafo. Ha. Bo'ldi, chiqarib ol. Yaxshi. Voy, voy, voy. Nimaga tormoz ochadi? Alo. 1-0. O'yin hayajondamiz, shuning uchun ko'p gapira olmayapmiz. Shunga aybga buyurmaysizlar. Birinchi o'yinni o'tkazib olsak, Xudo xolasa bu yog'iga oson bo'lib ketadi. Hozir biz tomonga jarima to'pi berilgandi. Endi ko'ramiz hozir. O'sha aytib o'tgandek, maydon sirg'anchiq. Jarima zarbasi. Yaxshi, chiqarib yuborish kerak. So'ng Allez, allez, allez. Voy. Nima qilyapti? Ha, qizil berib yuboradi. Il y a une VAR. Yon chiziqdan to'p o'yinga kirgiziladi. Endi hakam qaysidir vaziyatlarni ko'rmayapti yo ko'rmayapti yoki Sal xavfli lekin, xavfliroq vaziyat. Yaxshi. Darvozabon, shoshma, shoshmaymiz. Yaxshi. O'tadi undan, o'tadi. Muhammad Amin oxirigacha harakat qilish kerak. Bo'ldi, bizniki to'p, yaxshi. Yon chiziqdan Yon chiziqdan to'pni o'yinga kirgizadi. Nechinchi daqiqa? Antonio 17. Abdumajid aka, nechinchi daqiqa? 7-daqiqa. 7-daqiqa. Yo'q, 7 emas, sal vaqtlar qo'ydim 6 lar. 7. 7 mi bosdingizmi? 7 men bosib qo'ygan. 15 daqiqa bitta time. Get there, William. Voy, hakam qayta-qayta yon bosib yotibdi ular tomonga. Hakam yo'q, mana bor joylardan ham bermayapti. Nimagadir? Teforamiz. Yaxshi, Mustafa. Ey, ref! Ey, ref! Referee. Hey! Yaxshi, darvozabon to'pni o'yinga kirgazdi. Mustafa bemalol harakat qilsa bo'ladi. Bo'ldi, Muhammad Amin, Said. Bilet, nima qiladi shoshilib, qarang. To'xtatib olsa men ham ochiq turibdi. Kallani ishlatib. O'ynaymiz, o'ynaymiz bolalar. Shu prosta sovuqqonlik bilan o'ynaymiz. Mustafa, yaxshi. Bitta o'yinchini aldadi, ber. Yo'q, blokirovka qo'ydi. Muhammad Amin. Ay. Burchak zarbasi beramiki ish qilib endi? Beradi, beradi. Bu ko'rinib turgan burchak to'pi. Lekin naryoqda ulardan chiqib ketsa ham bizga Ha, ikkita, uchta shunaqa bo'ldi. Hakamga sal tushuntirib qo'yish kerak menimcha. O'ynab jazolash kerak gol urib bilan. Bo'ldi, oldi. Mustafa oxirigacha olish kerak. Yaxshi, Umar, Umar, Umar. Umar mana shu temir himoya, Metin. Metin Umar. Yon chiziqdan Muhammad Amin oxirigacha kurashamiz. Yaxshi, Mustafa. Yaxshi, Said Muhammad oxirigacha. Mustafa oxirigacha. Ey, ref! Well done, Ryan. Stink. Sal hayajonli daqiqalar. Voy! Darvozabonimiz yaxshi harakat qildi. Qiyin bo'lyapti birinchi o'yin. Qiyin, ancha qiyin bo'lyapti. Chunki Raqib ham anoylardan Anoy emas. Emas. Chunki har bitta guruhga birinchi, ikkinchi o'rinni olgan jamoalari. O'tmadi, o'tdimi? O'tibdi, o'tibdi, hakam endi ko'rsatib turibdi. Teforamiz. Yaxshi. Ke, Muhammad Amin. Bitta o'yinchini aldadi. Oxirgacha. Oxirgacha Muhammad Amin. Yaxshi kurashamiz. Mustafoga. Umar yaxshi harakat qilyapti, Umar. Mustafa oxirgacha. Yaxshi Mustafa. Said Muhammad. Yaxshi Mustafoga to'pni yetkazdi, yuramiz. Qiyin o'yin bo'lyapti-da. Burchakdan, yo'q, yon chiziqdan hozir Paxtakor Kids jamoasi to'pni o'yinga kirgizadi. Hozircha 1-0. Yaxshi, 1-0 qaltis o'yin. Hayajonli, bizadan battar manimcha hayajonlanishyapti o'yinchilar. Shuning uchun oxirgacha Umar. Umar. Endi biz olamiz. Otib berish kerak. Mustafa qara orqaga. Bo'ldi, Mustafa, voy, ko'pda o'sha sirg'anib ketyapti. To'pni o'sha sirg'anishini inobatga, yo'q. Oxirgacha Muhammad Amin. Muhammad Amin tep! Tep! Voy! Voy, yaxshi ekan-a. Darvozabon Qarata zo'r turyapti, darvozabon zo'r qutqaryapti. 1-0, 1-0. Bularni bo'yiga tepish kerak buni, varatani. O'zi o'tkir burchakda turuvdi-da, qiyin tepishi. O'tkir burchak edi. Undan oldin Muhammad Amin ursa, sal boshqacharoq vaziyat bo'lardi. O'zi tepish kerak edi, Muhammad Amin o'zi yakunlash kerak. Hozir yana hozir. Burchak to'pi. Ursa bo'ladi. Voy! Burchak zarbasi. Yana burchak to'pi, yana burchak to'pi. Yana burchak to'pi. Ur Said Muhammad. Voy! Yaxshi Said Muhammad. Qaytamiz, tez qaytib olamiz. Tez qaytib olamiz. Muhammad Amin oxirgacha. Yaxshi. Biz olamiz, biz olamiz. Shoshma, shoshma. Yugur. O'tasan. Mustafoki. Gapirmanglar deyapti, gapirmanglar deyaptilar Qahhor. Ber pas. Zo'r. Urish kerak. Endi bolam. Gol! Ikkinchi gol Muhammad Amin. Yaxshi. 2-0. 2-0. Молодцы bolalar, 2-0. 2-0. Voy, qachon bunaqa? Zo'r, zo'r, zo'r. Oxirgi marta bilmadim, bunaqa hissiyotlarni ancha oldin o'tkazgan ekanmiz. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Bizga ham mana shu ikkinchi gol kerak edi, kerak edi. Ketdi Mustafa. Oxirgacha yuguramiz. Pas. Ay, pas. Said. Yo'q. Yo'q, maydon tark etmabdi to'p. Oxirgacha kurashamiz. Umar, Umar, Umar hujumda. Umar hujumda. Bo'ldi. Spokойно ushlaymiz. Said Muhammad, o'tadi. Mustafa Xotamjonov. Said Muhammad. Beror Said Muhammad tezroq. Said Muhammad, Mustafa Xotamjonov. Yaxshi harakat qildi. Yon chiziqdan. Yon chiziqdan to'p o'yinga kirgiziladi. Yaxshi, yaxshi Umar. Sekin-sekin. Yur, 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 Said, ochil. Beradi, beradi. Oy. Muhammad Amin oxirgacha. Said Muhammad. Yaxshi, Said Muhammad. Oldiga. Ay. Hammadan o'tdi kopto, hammadan o'tdi. O'yinchiga yetib kelmadi. Necha daqiqa qoldi Abdumajid aka? Necha daqiqa qoldi? 14-daqiqa, 14. 30 sekund. 1 daqiqa, 1 daqiqa. Uzog'i, ha, qo'shib berilgan. Qo'shib berilmaydi. Berilmaydimi? 1 daqiqa. Bolalar, davay harakat qilamiz oxirgacha. Kurashamiz. Birinchi o'yindagi g'alaba biz uchun muhim. Muhim. Boramiz Muhammad Amin. Yaxshi, Mark oxirigacha. Yaxshi. Yon chiziqdan to'p o'yinga kirgiziladi. Ha. Ha. Сразу. Yaxshi, Mark. Mark yon chiziqdan. Yaxshi, yo'q, yo'q, yo'q. Tugadi. 1-0, 2-0, 2-0. Uzr, uzr. Zo'r. 2-0. 2-0. G'alaba qozondi Paxtakor Kids jamoasi. Ha? G'alaba qozonishdi bolalar. 2-0. YouTube'ni o'chirmay turamiz. Hozir ketidan сразу keyingi o'yin boshlanadi. Yaxshi g'alabaga erishdi. Endi ikkinchi.